Xo'p do'stlar, hozir bir buzog'imizda diareya aniqlandi. Shu uchun mana bunaqa konsentrat beramiz. Nasib bo'lsa 2 litr suvga qo'shib buzog'imizga ichiramiz. Kuzatib borsanglar, ichirish jarayonlarini ko'rsatamiz, qanaqa kechganini. Buzog'imizda immunitetini ko'tarib yaxshilaydi. Mana 2 litr eritmamizni dorini tayyorlab oldik. Buzoqchamiz juda baquvvat buzoqcha, erkak novvoschi. Hozir mana ko'rishlaring mumkin. Ichib ketib diareya boshlandi. Diareya boshlandi. Endi buni birdan oldini olmasak, buzoqlarda bilasizlar, eng xavfli kasallik bu diareya. Birdan oldini olishimiz kerak. Hozir mana shu eritmani ichiramiz. Natijasini ko'rsatamiz. Nasib qilsa buzoqchamiz diareyani yaxshi o'tkazib sog'ayib ketadi. Kuzatishda davom eting. Nasib bo'lsa ko'rsatib boramiz. Sheriklari qolgan buzoqlar juda yaxshi yuribdi. O'zlarini juda yaxshi his qilyapti. Bu buzog'imiz nimaga diareya bo'ldi degan savolga javob beradigan bo'lsam, ko'p sut ichib qo'ydi. Bu hali bir haftalik buzoq. Birdan ko'p sut ichdi, qolganlardan qizg'anib. Hozir mana oshqozon ichak tizimida buzilish bo'lib, diareya kelib chiqdi. Nasib bo'lsa eritmani beramiz, yaxshi bo'lib ketadi buzoqchamiz. Natijasini qo'yamiz kanalimizda.